Bismillah, assalamu alaykum hammaga. Bu videoni hech qanaqa montajlarsiz iloji boricha oddiy holatda yuklayman. Chunki shu video dars yozishga ham vaqtda zo'rg'a topdim, to'g'risini aytsam. Xo'p, birinchi uchun hozir ishi Solid Color ochib olishdan boshlaymiz. Bundan oldin bizga View bo'limidan New Guide layoutdan 80-80-80 piksel berib Merging'dan kadrimizni o'chirib qo'yasizlar, 80 piksel berib olamiz. Ha, keyin kiradigan ishimiz, ha, birinchi adportdan eski kelgan ishimdan rangi kopya qilib olamiz, orqa fonga background'ga solid color'ni, ha, shu kodni yozib olsanglar ushbu rang chiqadi. Ctrl C qilib kopya qilib olaman. Ha, adport 2 ga kontrastnisini o'chirib ichidan solid color olib, Ctrl V qilib xuddi shu rangni beraman. Ha, endi keyingi qiladigan ishim orqadagi ushbu mana bunaqa sheplarni chizib olish, qizil sheplarni. Xo'p, boshlaymiz endi. Bitta shep chizib olaman. Xo'p, bunga qizil rang qanaqa rang bo'ladi? Xo'p, qizil rangi ushbu kodni yozsanglar mash rang chiqadi. Mash rangni berib olamiz. Sal kichraytirib turib. Xo'p, 250 ga. Xo'p, chizib yuboramiz. 250 piksel bo'lsa yaxshi, nega? Endi ixtiyoriy, o'zingiz xohlaganingizcha berasiz. Xo'p. Endi Ctrl Shift bosib, bu yerda sal egib olamiz. Shunda qiyshayib ketmaydi bu. Ya'ni tepasi tepa pastga yurib ketmaydi. Tek surat ko'rgan bo'lsangiz, shunaqa qilib olamiz Premiere'da. Xo'p. Okay. Endi buni kopya qilib chiqishni boshlaymiz sekin-sekin. Hop, bitta pastga kopya qilaman. Hozir bitta o'rta tarafga, keyin bitta tepa tarafga. Ha, shunaqa. Endi kichkina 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 sheplar chizib aniq olaman, yasab olaman shu sheplarni kichraytirib. Suramiz. Endi Premiere bilan hammasi aynan, aniq bir son yo'q. O'zingizning ijodiylarga qarab aniq bir sonda yursanglar, ancha qolib ketasizlar. Hozir aniq sonini aytsam ancha cho'zilib ketadi bu video dars. Bu yoqqa ham bitta shape chizib qo'yaman. Bu yerda ochib turadi. Bu yerda ochib turadi, shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi bu fayllarni hamma resurslarni sizlarga oxirida beraman inshaalloh. Videoni komment tagida bo'ladi. Unga link berib qo'yaman inshaalloh. Endi kamp nomini qo'yib olamiz bo'ladi. Endi buni biza kameraga sal ishlab olishimizga to'g'ri keladi. Chunki buni biz oq qora rang qilamiz hozir, black white qilib olamiz. Black white qilib sal bo'le detal qo'yishimiz kerak, detalliroq qilishimiz kerak, keladi qo'shib tekstura. Kontrast ushbu sonlarni tersanglar mana shu rezultatlar chiqadi. Ha, bizga hozir shu yetadi, mana shunaqa holatda yetadi. Okay. Ha, biza birinchi buni multiply qilib olamiz, keyin kopya qilib Ctrl J qilib kopya qilib overlay qilib olamiz. Ha, multiply 50 la qilsam overlay 80 la turgani yaxshi. 50 80 bo'ldi, shunda poyla. Hop, buni ustidan hozir biz bu sheplarni o'qishni puflab qo'yamiz edi, chunki bizga yozayotganimiz edi, xalaqit berib qolishi mumkin. Na, ikkinchi bu qizil sheplarni hammasini, hop, opacity'sini 85 qilib qo'yaman. Shunda ushbu rang chiqadi, ya'ni barcha ularning rangi o'xshash chiqyapti. Endi man to'g'risini aytsam, buni Frankie de Jong degan futbolchisi bor, o'shandan ilhomlanib, umuman boshqacha bunaqa emas, o'sha ranglardan ilhomlanib yasaganman bu posterni. Bu poster adashmasam 45 minutda bitkazilgandi. Xo'p, endi keyin qiladigan ishim teksturani olib qo'yaman. Teksturani centerga qo'yamiz. Xo'p, keyin qiladigan ishim, xo'p, normal holatdan liner burn yotqizaman. Keyin bitta mask ochib o'rtasini lineyaga sal taqiyman deb brush bitta ikkita urib qo'yaman.
kopya qilaman, Ctrl C, Shift ni bosib turib, maskani bosilish, ya'ni maska o'chadi. Keyin maskani o'chirib yuboramiz, kerak emas bizga. Keyin qiladigan ishim liner burn holatidan overlay o'tkazaman. Shunaqa overlay o'tkazib, va buni liner burn 95 qilib qo'yaman, brightnessini. Buni ham 90 qilib qo'yaman overlayga. Hozir keyingi qiladigan ishimiz, bizni buni qilib oldi, joylashtirib oldi hammasini. Endi orqaga Cristiano deb yozib olamiz, liniyaga to'g'rilangan Cristiano'ni ikkita teksturani tagidan yozamiz, ikkita polyani anaqasidan, ikkita polyani tepasidan, teksturani pastidan yozib olamiz. Hop, Calcio degan shrift bor, man berib qo'yaman sizlarga uni. Hop, buni rangini hop men chol oq rang qilib turaman ko'rib olishim uchun. Endi Cristiano deb yozib olaman. Cristiano. Hop. Hop, Cristiano deb yozib oldim. Endi katta qilaman. Hop, oq rangda ham yomon chiqmaydi-yu, nu sarv bersa bo'lay, Barselona rangiga o'xshaydi. O'shanga sariq rang beramiz. Oq rangda ham xato emas, lekin oq rangda ham normalni chiqadi. Xo'p. Buni rangini eski qilgan ishimdan olsam, xo'p. Shu ushbu kodni tersanglar, shu sariq rang chiqadi. Inshaalloh. Xo'p. Cristiano ga shu rangni berib olaman. Endi keyingi qiladigan ishim Cristiano mana shu anaqani text layerini shapega aylantirib olaman. Convert to shape bosasizlar, mishkani o'ng tarafini bosib, shunda shu chiqadi. Hop, A ni bossanglar direct selection tool chiqadi. Keyin tagidagi hammasini belgilab, shift bosib turgan holatda pastga tushirasizlar, pastga shunaqa tushib ketaveradi. Hop, shunaqa tushirib yuboramiz. Hop, keyin qiladigan ishimiz endi Ronaldoni o'zini qo'yib olamiz. Ronaldo. Hop, ushbu Portugaliya formasida edi. Endi unga ishlov berilgan, ya'ni o'chirilib, tozalanib. Hop, center qilib olaman. Sal pastroq tushiraman. Hop. Hop. Sal pastroq tushirsam. Bo'ldi, keyin Ronaldoni ozgincha probotka qilish kerak. Hop, kamera roviga kiramiz, filtr kamera rovi yoki shift control A. Hop, hozir ochilsa temperaturani 10 beramiz. Hop, kontrastni 22 bersak menimcha normal, 22 beramiz. Highlights 10, shadows, hop, shadows minus 70 laksa normal. Hop, clarity, clarityni polni uyalmasdan 100% power uramiz, chunki adashmasam man Euro 2000 anaqalarni ko'rganimda, 2020larni posterlarini ko'rganimda yoki har xil futbolni kanallarni, masalan Instagramda taniqli kanallarni ko'rganimda hammasini obrabotkasi mana shunaqa, ya'ni claritini hammasi oxirigacha qorishadi, ya'ni futbolistida, ya'ni xuddi shunga o'xshagan poster ko'rganman. Shuning uchun polni claritini kuchaytirib yuboraman, ya'ni o'shanga o'xshab chiqish uchun. Ya'ni bu ham ilhomlangan narsa, oldindan ko'rib kelingan narsa. Shuning uchun clarity'ni 100 qildim, tekstura 10, dehaze 15 qilaman. Hop, vibrance saturation deymiz. Detaldan noise'ni bir 20 cha pasaytirib olamiz. 20. 20 emas, 15 yetar ekan, 15 qilamiz. Color noise 30. Ya'ni har xil sochilib ketgan ranglar bo'lsa, o'shani birlashtirib oladi, ya'ni kamaytirib oladi sochilib ketgan ranglarni. Xo'p. Oldin bunaqa edi, keyin bunaqa bo'ldi. Okay. Xo'p. Endi keyin qiladigan ishimiz Ronaldoni, xo'p, Portugaliyani emblemasini olib tashlaymiz, terma jamoasini. Uni Barselonani qo'yamiz. Hop, uning uchun nima qilishimiz kerak? Hozir raster qilishimiz shart emas Ronaldoni. Ko'pchilik raster qilib, smart obyektini buzib qo'yadi, ya'ni boshqa yo'l yo'q deb o'ylaydi. Bu xato. Shuning uchun biz Ronaldoni chekiramiz. Ronaldoni chekirib, smart obyekt Ronaldo, mana smart obyekt ustiga kimatni bossa kiradi. Hop, endi patch to da J harfini bossangiz chiqadi. Hop, belgilab olamiz.
belgilab bundoq borsak, hop, bu yerda baribir logo turadi, aniq izlab bo'lish shart emas, ya'ni teksturalari ko'rinmaydi bu patronlari. Hop, bu ketdi. Endi keyin qilinadigan ishimiz Barcelona logosini joylashtiramiz. Hop, bu yerda plus olib tashlaganim sababi u xotchi ma'nosini bildiradi, kredit o'shanga olib tashlaganman. Hop, joylashtiramiz. Hop, просто shunday tag qo'yib qo'ymaymiz. Hop, logo ichiga kiramiz, blending options ga kiramiz, smart effect ichiga emas, layer style ichiga kiramiz. Hop, bevel emboss yo'q bo'lamiz. Hop, qanaqa bo'ladi? Stil emboss bo'ladi, texnikasi smooth bo'ladi. Hop, depth ya'ni chuqurligi 300 bo'ladi, direction up 88, 30 ga 20, liner dodge at 50 qilsak normalni, liner burn 60 qilsak normalni, shunaqa bo'lsak yaxshi bo'ladi. Keyin blending optionsdan sal yedirib yuboramiz, ya'ni yedirib yuboradigan narsa bu bitta detalga 119 ga olib kelib, altni bosib tursak ham bu tarafiga bundoq cho'ziladi. Shu ozgincha cho'zamiz. Ozgincha cho'zamiz, ko'p emas. Bu yo tarafdan olib kelib, ozgincha cho'zamiz. Ya'ni xuddi forma turgandek qilishimiz kerak. Cho'zamiz, shunda ushbu holatga keladi. Xo'p. Keyin logoni kontrol tani bosib, bar tudan sal cho'zib qo'yamiz. Ya'ni xuddi g'ijim bo'lib turgandek bo'lishi kerak. Endi kontrol sinni bossanglar uzr deydi, shuning uchun kelovini birlashtirib olishimizga to'g'ri keladi. Kelovini belgilab smart obyekt qilamiz, keyin kontrol sinni bosib chiqib ketamiz. Hop, hozir shunda ushbu holatga keldi. Mana sezgan bo'lsanglar logo joylashdi. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz Ronaldoning formasini bo'yaymiz. Ronaldon formasini bo'yaymiz. Ustida Hue Saturation ochib, bunga biriktirib, Colorize bosamiz. Colorize bosib, hop, 239 turadi menimcha. 40 qilsak, buni 40. Hop, Lightness'ini minus 3 qilsak, normallar kelgan. Control E'ni bosib olamiz deb. İkide yelka tarafını, qo'llarini, mantlarini bo'yib olamiz formani. Hop, Selection qilib bo'yasak ham bo'ladi, Selection siz ham bo'yasak bo'ladi. Hop, men hozir tez ko'rsatib berish uchun selectionsiz bo'yayman. Hardnessini 30 qilib olsam normal bo'ladi. Hop, brush rangini oq rang qilib olib, maskani control E ni bosdim, oq rangni qora maskaga o'tkazish uchun, o'shanga rangi o'zgarib qoldi. Hop, bo'yab chiqamiz. Hop, men videoni to'xtatib turaman. Bo'yash ancha vaqt olib qo'yishi mumkin. Shuning uchun oxirgi rezultatni ko'rasizlar inshaalloh. Xo'p, bu taraf bitdi. Endi sekin bu tarafiga o'tyapman. Xo'p, bu tarafini ham bo'yab oldim. Endi xo'p, o'rtasiga shape'lardan rectangle chizamiz, ya'ni to'r-to'r ko'chada chizamiz. Undan oldin Ronaldoni ichkaridagi bu qizil rang, Portugaliya rangi juda qizg'ishroq, ya'ni saturation ko'p. Shuning uchun bu ushbu anaqani bosib, iconni bosib, ustiga 2 marta bossanglar, right qizil rangni tanlab oladi. Bu saturationni pasaytirishimiz kerak. Barcelona uchun juda ko'p saturationni. Saturationni 20 qilib olaman. Xo'p, keyin qiladigan ishim. Keyin qiladigan ishim, hue saturationni tepasidan shape ochaman. Shape ochib, xo'p, 75-ga 75 bo'lsa bo'ldi. Endi menimcha endi bu o'zingizlarni ana xohishingizga havola qanaqa rectangle chizish. Xo'p, tepaga cho'zib yuboraman, keyin bunga ham haligi bergan ko'k rangimiz bor-ku, orqaga backgroundga shu ko'k rangni beramiz. Keyin normal holatdan color o'tkazamiz. Color o'tkazib, keyingi qiladigan ishimiz, xo'p, yo'q, buni brightness'ini sal ko'paytirishimiz, kamaytirishimiz kerak ekan. B harfi bu brightness'i
Şəkil bu anakana ilk dəncəldir. Şunun üçün muşlaq qoysam, yox 55 normal ikən 55 qılır. Hop, indi keyin qıladigan işim. Bunu kopya qılaman. Orası 52'den bu se. Hop, 52'den bu se. Bu ahirgisi kopya koyamam şu taraf ki. Yok şey çölüğünü belgele. Hop, onu ortalığı çöreştirem ben. Hop, şimdi kontrol E'ni bassam. Hemen bitti şekil bu kalat. Bu çölüğü bitti şekil. Tur 5 tersi. Bitti riktencil bitti şey bu gitti. Yani benim ala. Oxlagan rangingni o'zgartirsam bo'ladi buni. Xo'p. Endi mana opacity'sini topsonlar qilib qo'yamiz primerni shape'lani. Keyingi qiladigan ishimiz xo'p. Xo'p, endi maska ochamiz. Maska ochib, buni o'chirib chiqamiz kerak emas joylarini, bizga kerak emas joylarini. Xo'p, shu har qaysi 30 turadi. Turadi. Qizil joylarni bo'lib qolsa, rangi ikkisi bosib oq rangga o'tkazib, ya'ni o'zini holatiga keltirib qo'yamiz mana. O'zini holatiga keltiramiz. Xo'p. Chirib chiqamiz. Chirib, yana ketib qolgan joylarini ikkisi bosib oq rangga qaytarib to'g'rilab qo'yamiz. Qatnisi sal oshirib olaman. O'tgan qizil joylarini yana ikkisi bosib to'g'rilab olamiz. Bitta yana o'chiramiz. Xo'p. Bu taraf qoldi. Pastida joylari bor. Shuni ko'rib chiqishimiz kerak. Xo'p. Artboardga bosib ketib qolibdi. Boshqa artboardga. Xo'p, shunga o'xshamay qoldi. Tozalaymiz. Yani kollardan. Bu holatda tozalayveramiz. Xo'p, o'sha tozalab bo'lgandan keyin videoni to'xtataman. Logoni ham tozalash ishlar chiqmasin. Videoni davom ettiraman. Hozir to'xtatib turaman. Xo'p, men o'sha tozalab oldim. Shape'lani bu holatda alt bilan keyin Ronaldo'ga biriktirib qo'yaveramiz. Boshni biriktirib qo'ysa ham mantiklar уже birikib ketib, o'chirishimiz shart bo'lmasdi. Xo'p, bu mayli oxirida biriktirib qo'yamiz. Endi keyingi qiladigan ishimiz. Xo'p, Ronaldo'ga tepadan bitta color balance ochamiz. Color balance ochib biriktiramiz. Xo'p, keyin sal qizil rang qo'shamiz. 15 midtones qo'shamiz. Xo'p, shadowsdan 5 qo'shamiz. Xo'p, highlightsdan ham 5 red qo'shamiz. Shunda mana rezultat shunaqa bo'ladi. Sal bo'lik qizaradi Ronaldo. Xo'p. Endi keyingi qiladigan ishimiz keyin qiladigan ishimiz Ronaldoning ustidan partikla sparkla sochib qo'yamiz. Naldan hop orqasiga tutun qo'yib olamiz, ya'ni tutunni qo'yamiz, bittasini belgilab. Okay. Hop, tutunni Cristiano so'zini tepasidan
kontrol qilib, yo'q, ikkita anaqani tepasidan qo'yganimiz yaxshi ekan. Ikkita teksturani sal kattalashtirib, keyin screen holatiga o'tkazib yuboramiz. Hop. Shunasiga kattalashtiraman. Kattalashtirib, primarni opacity'sini 60 qilib qo'yaman. Hop, keyin gradient ishimiz. Tekst yozib olish bo'ladi. Biz undan oldin eng tepadan, hop, Ronaldo'ni bitta gruppa qilib qo'yamiz. Ronaldo deb. Ronaldo. Hop. Orqadagi bularni upshi background deb qo'yib qo'yamiz. Hozir belgilab kontrol g qilib bgc background degan ma'noni bildiradi. Background qilib olamiz. Background qilib Ronaldo'ning tepasidan bitta yangi layer ochamiz. Bu gradient bo'ladi. Hozir pastdan gradient beramiz qora rangda. D ni bossanglar default rangli, ya'ni Photoshop originali oq qora ranglariga o'tib qoladi. Hop, shu yerdan biz opacity'sini 100 qo'yamiz. Normal holat turadi modi. Hop, basicdan mana bizni tanlab olasizlar. Bel tarafi transparent, ya'ni hech qanaqa rangi yo'qligini tanlab olib, pastdan shift bosib turgan holatda Premiere ni mana shu ko'krak tarafigacha urib olamiz. Urab 95 qilib qo'yamiz buni opacity'sini. Xo'p. Endi tekst yozib olamiz. Bizning jamoaga xush kelibsan degan. Xo'p, bu shriftlarni berib qo'yganman. Monument, Zoom degan fontlar. Xo'p, Monument degan fontda hozir bizning jamoaga deb yozib olamiz. Bizning jamoaga. Xo'p, Monument. Xo'p, regular deb yozib olamiz. Hamma harflar kattada bo'lishi kerak. Xo'p. Tekst razmerini 48 lik qilaman. Keyin orasini ochaman mana. Xo'p, birinchi sentrifuga qo'ysam, rangini oq rang qilib olaman. Orasini ochib. Xo'p. Sentrifuga. Men sal kichraytiraman. Xo'p, yanada kichraytirsam yaxshi bo'lar ekan. Hozir kontrolni kichraytirib orasini ochib yuboraman. Alt bosib kichraytiraman hozir. Xo'p. Endi keyin qiladigan ishimiz, xush kelibsan degan shrift yozib olamiz. Tekst yozib olamiz. Hop, orasini ko'p ochib yuboraman. 150 da Premiere yetar ekan. Shuning uchun sal katta qilib yuboraman. Hop, buni sal pastroq tushirib olaman. Hop, 200 qilib qo'ya qolamiz. Ko'tarib gradient yana ozgincha berib qo'yaman. Bersam bo'ldi, yetadi. Keyingisi xush kelibsan. Xush kelibsan degan shrift tekst yozib olamiz. Zoom degan fontda bu уже Zoom desa chiqadi. Shuni bold bold kata ko'rmayapman. Mayl ekstra bold Zoom'e cut bold deb yozib olamiz. Orasi 0 bo'ladi buni. Xush kelib san. Hop, buni kattaroq qilib olamiz. Keyin center bosib katta qilib olib. Taqlab. Center yana teparoq suib olaman linekaga to'g'rilab. Xo'p, sal ichkari kirizamiz buni. Xo'p, xush kelibsanmi ushbu rangda yozib olamiz. Xo'p, xush kelibsanmi qanaqa rangda yozganimni ko'rib olaman.
Ha. Barselona, adashmasam Barselona'nın logosunun rengini alacağım dedim. Ha. Şu gelip sanki şu rengi bir olamaz. Maç şu bu kodosuyla maç rengi çıkadı. Ha. Okey. Okey ha. Bir oldu bu rengi. Keyin yıkıladığın yaşamız. Üstü de partikülle bir almaz. Partikülle bir al. Ha bu bir şey yok. İşte tek sıkışı redrop alama. Ha sakot top gitti. Altı bastırıp. Küçük redrop alman. Premierle boyundum. Ve atletik balans gibi oldu. Yani anladım bir sonunu et olmuyor ama. Şu gelip sen ahırı bunu da koyup koysa. Kontrol. Hop. Hop. Orası 30 bölü. Bu tekst falan. Bizim cama bilan kuş gelip sende. Bu sudan partikülü koyamız indi. Shutterstock tamam yani. Koyamız. Ha. Center'a bas olup. Sarkot tora koyamız. Kiyomunu normal halattan. Screen halatıya utkızamız. Yok. Liner doji utkızıp. Münge biraz blur veri olamız. Blur. Filter blur. Gajin blur yükürdük. Hop yetti. Yettili bir orama. Keyin bunun üstünde ikinci partikalı bir orama. Bu yam sarkot tura okulama. Normal halette screen yotkuzama yok. Screen yotkuzsam yaşı iken. Hop. Screen yotkuzama onu. Hop orkada tutun. Tutun ne yam biraz utar koyamaz. Pozitesini 80 koysam. Hop. Evet, 100 normalde. 100 durursun. Abi 100 koyana. Kegen. Kite bunu tipasıdan ulu rengi yanıp durgen de buluş için Brush'ta az genç yurt koyanız. Color doji gotkızıp. Color doji gotkızıp. Rengini. Hop. Kızgışır o renk tarla olan ulu renkten. Color doji gotkızıp. Brush opacity'sini 50 kılıp. Hardness 0 verildi. Opacity'sini 20 qilib olsam bo'lar ekan brushni. Yonib turgan effekt bo'ladi. Shuna qilib olaman. Keyin buni opacity'sini, o'sha opacity'sini sut turganini 50 deb qo'ysam, yaxshi. Hop, keyin yana bitta layer ochib, color dodge endi formasidan ko'k ranglarni olaman. Olib, yo, fondan olib, keyin normal holatda buni color dodge o'tkazib, bu yerdan bitta koyma. Yani bu kızıl ulu renk spat renk bu da kok spat renk var şimdi. Ha. Şimdi keyin kaladigan işimiz Ronaldo'nun orkasiga ushbu hozir uni bu yoqqa joylab qo'yaman. Ushbu lens flare qo'yib olamiz Ronaldo'nun orqasiga. Hop, yelkasini. Boynun altıge bunu hop screen liner dodge yaşı böyle ki liner dodge koyamaz şuna şöyle koyamayın boynunu arkasıge yok screen de yanım yaşı mıyken hop screen kılak alalım screen yaşı alırken screen kılamız hop indi keyin kılak geçeyim. Hemen detaylı buldu, joylandı. Keyin kıladığı yaşamız, hop artı portu kuzunu oturup koysam. Alt shift kontrol E kılıp, hemen layer birleştirip, smart API kılama. Bu kamera raw filter veremez. Kamera raw. Filter, kamera raw, yok shift kontrol E. Hop, keyin kıladığı yaşamız. Basic'ten hop temperatura veremez. 11 ise yaşa 10 temperatura veremez. Kontrast 15. 15 beramiz kontrastda yo'q 10 yaxshi ekan 10 beramiz highlights 10 shadows minus 30 deb bersak normal bo'lsa kerak 30 deb beramiz clarity yana 30 beramiz poly объемный более детальный чуть uchun hop endi keyin qiladigan ishimiz yana
tekstura vermeyimiz. Detalda noise reduction 11 koyamız. Böldü. 10. Kengisi. Color grading ödemiz. Color grading ile olur rengi sıfat renk veremem. Luminosity ise minus 15 laksa yaxşı iken. Minus 16. Hop, endi shadows'ı, yani soyaları rasmını kızıl rengi bo'ladi. Yani hozir mana shu yerda chiqayotgan sonlarni yozsanglar yoki mana masalan mamki kirsanglar bo'lib ko'rinadi. Ya'ni sizlarda kamera rolini nechinchi yilligini bilmayman. Umuman 2022 oxirgi obnovleniya narsa adashmasam, menda xuddi shunaqa beriladi, ya'ni soya nurlari luminosity minus 10 yoki 9. Keyin shadows shunaqa bo'ldi. Endi highlights ko'p rangli beramiz buni. Highlights luminance. Luminance on qilamiz. Endi opsiya hammasi blendingga, ya'ni yoyilishi rasmga. Xo'p. 70 bersam 68 bo'ladi. Balance. Balance minus 16 la bo'ladi. Keyin effects bo'limidan grain beramiz, 8 da beramiz. Bu bajar-bajar, ya'ni noise ga o'xshagan narsa. Noise bu kamera raw'ga. Vignetting dan, ya'ni bu chetlarini qoraytir beradi. Minus 15 berib, highlights ni yuzib qo'yamiz. Chetlarini keyin. Xo'p. Kamera raw'dan oldin shunaqa edi. Kamera raw'dan keyin xuddi shunaqa bo'ldi. Xo'p, savollar bo'lsa, kommentga yozib yurasizlar. Vaqtim bo'lsa javob beraman, любой vaqt javob beraman deya olmayman. Xo'p. Hamma detallarni inshaalloh kommentga, videoni kommentiga joylab qo'yaman. Xo'p, rezultatimiz shunaqa. Shunaqa narsa yasadik. E'tiboringlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Ofiyatda ko'rishaylik.